Bir konditsioner olasizlar, yanında bir konditsioner бесплатный qo'shib beraman, jo'ra. 1 плюс 1 bo'ladi. Bir Bir плюс bir konditsioner, ikkinchi konditsioner, do'stlar, бесплатный Shunday ham bo'ladi. teginga bo'ladi. Yo'q, ma ikkinchi konditsioner kerak emas degan yurtdoshlarimizga воздушный sidan bir dona холодильник ini beraman, jo'ra. Oho, bir dona холодильник. Bir dona холодильник, ikkinchi variant. Uchinchi variantda bir пылесос i, bir gaz plitasi, bir вытяжка si shunday teginga beraman, jo'ra. Qaranglar, do'stlar, Zafar Texnodan yangilikni zo'ri boshlandi. Endi konditsionerlarni birsini olsanglar, ikkinchisi бесплатный bo'ladi. Undan tashqari bu yerda холодильник va xohlasanglar gaz plita, вытяжка, пылесос lari бесплатный bo'ladi. Maishiy texnika alamonda yurgan obunachilarimiz uchun avtomat kirmashin, gaz plita, холодильник larimizda yangilikni zo'rni ko'p berajakmiz. Bugun Zafar Texnoda xudo xolasa ajoyib yangiliklar bo'lib o'tadi. Beknazardan yangilikni zo'ri siz uchun bo'ladi. Assalomu alaykum. Ish yaxshimi? Hamma ishlar? Omon yo'qmisan? Ay, rahmat. O'zing yaxshimisan? Assalomu alaykum. To'rtko'l narx-navo kanali obunachilari, xudo xolasa Zafar Texnoda o'zgacha bomba aksiyalar bo'lib o'tadi. Hammasini bir chetdan tushuntirib o'tamiz. Bu safar necha qoladi? Hayron qoldirasanmi? Xudo xolasa hamma yoqadi degan umiddaman, portlatib beradi degan umiddaman, jo'ra. Videoni oxirigacha tomosha etinglar. Uyima zo'rdan shunday холодильник dan olaman deb niyat etganlar bo'lsa, xudo xolasa bugun baholarni ham tushiramiz. Undan tashqari zo'r-zo'r sovg'alarni sara yanında tekinga qo'shib beramiz. Nedan boshlaymiz? Bo'ldi, jo'ra, qara. Холодильник dan boshlaymiz. Nechun deydigan bo'lsa, холодильник sezon vaqtida Ava. qaynoq chegirmalarda hamda aksiyalarni tanishib o'tamiz. 5 milliondan baland bo'lgan воздушный холодильник xarid qiladilar, jo'ra. Aha. Yanında 90lik gaz plita shunday tekinga qo'shib beriladi, jo'ra. Kattasidan bir gaz plita. Kattasidan qo'shib beraman, Oho, zo'ra. boshlanishini ajoyib gaz plita. Von bo'lmadimi, jo'ra, bir dona 65 dyumlik televizor shunday tekinga beraman, jo'ra. Ijash turaning yo'q. Ijash turanim yo'q, jo'ra. Xalosa bu, xalosa bu. Xalosa bu, xalosa televizor. Ava. Yo'q, von bo'lmadimi, jo'ra, bir dona 12lik konditsioner. Aha. Konditsioneri ham bo'lgan yurtdoshlarimizga bir dona avtomat kir mashini, Aha. панельный gaz plitasi, bir dona вытяжка si, двойной motorlisi. Tekinga qo'shib beraman. 4 dona выбор bor, jo'ra. 4 xil variant oldi. 4 xil variant bor, qaysi birisi ma'qul bo'lgan bo'lsa, shuni olib ketaveradilar подарка sini. Bularning доставка sini necha qoladi? Доставка etib beramiz, холодильник larni ham, bularni ham hammasini доставка установка etib beramiz, xudo xohlasa. Bularning baholarini necha endi? Холодильник larimiz narxlari воздушный холодильник lar bilasan, jo'ra, 6,5-7 million so'mdan boshlanadi. Ava. Воздушный lar 6,5-7 million so'mdan boshlanib, maksimal 22 million so'mga deyman bu yerda, jo'ra. Katta enli deymanlar, enli variantlarni ham assortimentlarni akkab qo'ydik. Shkafli trumali variantlarni akkab qo'yibmiz. Narxlarni ham tanishib o'tamiz, jo'ra. Ferre kompaniyaniki narxi 7 million 990 ming so'm, yanında 5 ko'zli gaz plitasi bilan, xolos 65 lik televizori Bular bilan. no frost bo'ladi axir. Ava, no frost bo'ladi. Xalosa bu yerda premyerlarimiz bor. Aha. Ishlari katta, sifati zo'r variantlaриdan. Bu yerda Beston kompaniyalarniki bor, jo'ra. Нержавейка material bo'ladi 8 million 700 ming so'mdan. 8 million 700 ming so'mdan no frost bo'lsa, sirt tarafdan bemalol tuzishingiz mumkin. Yanında sovg'asina 5 ko'zli gaz plitasi Gaz bo'ladi. plitasi tekinga bo'ladi. Aha. 60 santimetr Yevropa eski dizayn ishlab chiqarganlar uchun ham buni ko'rsatib o'tdik. Endi enli katta variantlari bo'lsin degan yurtdoshlarimizga qara, jo'ra. Bu ko'rib turganingiz 9 million 990 ming so'mdan qo'yilib turibdi. Yine ishlardan ko'rib o'tamiz. Dual kompressor bo'ladi, 2 motor, bir nasosi bo'ladi. Bir nasos aytma. 2 kompressorlar bo'ladi, jo'ra. Xariddan Elektron ko'p. esa xaridim, rasmi xaridim. O'rta taraflari qarang, nolloviy zona bo'ladi bularda. Aa, nolloviy zonalari hamma funksiyalari bo'ladi. Aha. Avangard firmaniki российский brend hisoblanadi. 3 yil garantiyasi bor, motor qismidan 10 yil garantiya beriladi, jo'ra. Aha. Ko'radilar, Qaranglar. misol uchun Yillik ishlashi 273 kilovat bo'ladi ekan, do'stlar. Ava. Ko'rib 420 litr bo'ladi ekan вообще. Ava, общий 420 litr bo'ladi. Качество si premium klassda ishlab chiqarilgan variantlar. Masalan, 4 eshikli variantlar, turmali variantlarni ham ko'pmiz, jo'ra. Шкафной variant bo'ladi. Yine шкафной aytib ishongani kerak degan yurtdoshlarimiz uchun shunday kelib qo'yibmiz. Bularcha so'mdan chiqadi. Bu ko'rib turgan jo'ra 11,5 million so'mga tushib turibdi. И bundan tashqari shu sovg'alarni aytib o'tgan sovg'alarimiz bilan taxlab beramiz. И keyin muddatli to'lov bor, jo'ra, 3 oylik, 6 oylik, 9 oylik, 24 oylik muddatli to'lov olib ketib подарка lardan beramiz, jo'ra. Tartibini chiqaradi. Bir pasport bilan Tartibi yana. Pasport bilan ham, gazetlar pasport plastik bilan kelsalar ham chiqarib beramiz. Aha. Keyin endi cheklov qo'ymaysizlar axir, ha? Yo'q, cheklov bo'lmaydi, jo'ra. Ya'ni chetga chiqaman desa, boshqa tomondan desa. Yo'q, umuman farqi yo'q. Aha. Kelib olib ketaveradilar. Nasiya savdo bo'ladi, keladilar, nasiya bo'lib olib ketaveradilar. Yanında sovg'alari qo'shiladi. Sovg'alari qo'shib beriladi. Доставка nelar achalla? Доставка O'zbekiston bo'ylab, jo'ra. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab доставка etib beraman, jo'ra. Aha. Xudo xohlasa keyingisi qaysi? Endi xudo xohlasa, jo'ra, морозильник lar ham shu bahoda aytib o'tib ketik. Морозильник larimiz har turi bor, витринный. Do'konchilar uchun скидка bo'lib turibdi 6 million 600 ming so'mdan Premier kompaniyaniki ichi katta gigant variantlaridan. Bu yerda kichkina uyadan yurtdoshlarimiz uchun 3 million 50 ming so'mdan kapalakli varianti ishki 3 million 50 ming so'mdan. Aha. Bu yerda kichikroq bo'lsin, kichikroq hozir toza boshladim degan do'konchilarimizda 5 million 990 ming so'mdan ichi katta variantlaridan. Qaranglar yana, do'stlar. Bu yerda 8 million 500 ming so'm, 8 million 800 ming so'mdan savdo turgan скидка tushgan narsamiz endilikda 7 million 990 ming so'mdan. Bu ha 2 Ava. 4 5 tane narsasi bo'ladi ekan, do'stlar. 7 million 990. 7 million 990 ming so'mdan. Ava. Konkret yangilik bo'lib turibdi, yana kattalarida chegirma bo'lib turibdi, jo'ra. 10 million 500 ming so'mdan katta gigant varianti. Imer kompaniyani 1 tonna 300 oladi uni. 1 tonna 300 lik. Ina do'stlar. 10 million 500 ming so'mdan. Kattaroq varianti, lekin bunga qaraganda kichikroq bo'lsin deb yurtdoshlarimiz 1 tonna 100 ligi bor, Hantaji brendiga tegishli 8 million 700 ming so'mdan. Bular Hantajiniki bo'ladi. Hantajiniki. Endi defrost холодильник larimizga chegirma qo'yib beraman. Jora defrostlar уже bu yerda olinib ham ketib ham qolib turgani yo'q. Defrostlar Seventage kompaniyaniki, narxi 3 million o'zi tekst beraman. Tekis 3 million so'm. Tekst 3 million so'm beraman. Sovg'asi bormi? Sovg'asini bir barabanni aylantirib, barabanni notsiz su подарочный beraman jora. Qaranglar, 3 million so'mga Seventage'niki bo'ladi do'stlar. Qara jora. Xolasa Shivaki, xolasa Brishki Shivaki, Artel, Premier 1 million 990 ming so'm xatari bilan. Xalagan birsi. Xolagan birsi, kelib olib ketaversizlar. Va qaranglar do'stlar, Shivaki bo'ladi. Xalagan birsi 1 million 990 1 million 990 ming so'mdan chegirmada keladilar, oladi ketadilar. Ertang izini topilammi? Izini topiladi jora, kelaversizlar. Bor. Obunachilar, bugungi videomiz срочный video bo'ladi. Shuning uchun bemalol oxirigacha ko'ringlar. Agar tushunmaydilaringiz bo'lsa, past nomerni yozib qoldiramiz. Bemalol to'liq ma'lumot olaverasiz. Olaverasiz. Yana nechiki bor? Endi xudo xolasa vitrin холодильник lar o'tamiz. Vitrin Vitrin. холодильник lari katta assortiment bilan kelib ko'pmiz so'ra. 550 litr, 700 litrlik, 380, 400 har turi bor. Boshlanish bahosini aytaman zo'ra. Boshlanish bahosi Vostokniki 4 million 800 ming so'mdan boshlanadi. Maksimal qiymati eng kattasi 550-700 litrliklari. Endi kichkina bo'lsam 2 qat oynali 700 litrliklarni ham keldik to'ra. Bular 2 qat oladi, ha? 2 qat oynali bo'ladi. Ina do'stlar, bemalol ko'raverasizlar. 2 xil kompressor hamma funksiyalari bo'ladi. Endi bularni ham eng maksimallisini bahosi bu yerda ko'rib turganlarniki 7 million 300 ming so'mdan qo'yadik. Endilikda xudo xolasa 6 million 990 ming so'mdan kelib kelsalar bo'ladi. Bular 6 million 990 dan. 6 million Bir baravar 990 bor. ming so'mdan. Baraban sovg'asini beramiz. Aha, доставка sini chiqadi. Доставка etib beramiz бесплатный. Aha, gaz Endi plitalarni chiqqan. gaz plitalarimiz har turi bor. Bular ham chegirma bo'lib turibdi. Zo'ra gaz plitalarimizda ham aksiya qo'yib o'tdik o'tgan safargi videomizda ham sovg'alari bilan. Ava. Yana shu dim ko'p so'ralgan ekan. Ham narxi tushadi. Rahmat, yana ham shunday qo'yib beringlar deganlar ko'p bo'ldi. Yana narxini tushirib beramiz. Royson kompaniyani bir ko'zi tokli, ustlari cho'yin, premium klassda ishlangan variantimizda narxini 2 million 490 ming so'mdan i yanında 5 tane sovg'asini chiqarib beraman zo'ra. Bir dana 5 tane sovg'asi 5 bilan tane sovg'asi bilan 2 million 2 million 490. 490 ming so'mdan. Bozorni aylanib Доставка si ko'rib chiqarsin. Доставка установка бесплатный. Oho, ina do'stlar, Roysonniki. Roysonniki, Artel firmaniki. Artel firmaniki buni ham topish shunday, lekin ayna qismi bo'lmaydi, ustini aynasi bo'lmaydi. Narxi 1 million 990 ming so'mdan yana 5 tane sovg'asi bor. Bunan 5 tane sovg'asi. 5 tane sovg'asi bor. 5 Oradan tane masala. sovg'a bo'lgandan nechik narsa endi? 5 tane sovg'a bo'lganda gaz plitani ustida nima kerak? Terimiz kerak, mikser kerak, chaynik kerak, misoli tapa kerak. Ava. Kerakidan 5 tane chiqarib beraman. Shuni ustidan saylab olaveradilar. Saylab olaveradilar. Qaysi variant kerak bo'lsa 5 tanasini chiqarib beraman jo'ra. Obunachilar, adresimiz To'rtko'l tumanida joylashgan bo'ladi. Zafar Texnoga kelish uchun qaranglar. Bu tarafda hokimiyat tarafdan, madaniyat saroyi tarafdan to'g'ri kelasizlar, svetofordan o'tib kelasizlar, o'ng tarafda Zafar Texno maishiy texnika do'koni bo'ladi. Pastda nomerlarni yozib qoldiramiz, onlayn savdolarimiz, доставка larimiz mavjud. Endi Zafar Texnoda necha yangiliklar bor, videodan ko'rib o'tarasizlar. Shu videoga bir dona like ni bosinglar. Nedan ko'rib o'tiribsizlar, kommentariy yozib qoldiringlar. Qanunda videomizni boshladik. Xudo xolasa bu yoq tarafimizdan katta assortimentda ikkab qo'ydik jo'ra. Qaranglar, bu yon tarafda 5 ko'zli deysizlarmi, har xillaridan bor. Har xillaridan Royson bor. deysizlarmi do'stlar? Bular so'mdan chiqadi endi. Bular jo'ra qara, chegirma qo'yib beraman bu qatordan birsini. 1 million 790 ming so'm sovg'asi bilan, 5 tane sovg'asi bilan. 1 million 790. 1 million 790 ming so'mdan. Yana 3 oydan bo'lib beradigan 24 oydan solar ham bo'ladi. Qaranglar, xohlasanglar bo'lib olasizlar, xohlasanglar o'zing наличка alsanglar bo'ladi. Idealniki Farq bo'ladi, yo'q. to'g'rimi? Ideal brendniki 3 yil garantiyasi bo'ladi. Gaz balon, tabiiy gaz umuman farq yo'q. 4 turib kirib bo'ladi. Aha. Bu yerda idealning boshqacha turlari bor. Bu yerda Royson, Ferre kompaniyalarniki bor, Avangardlarniki bor. 5 yuzini Ideal, Simfer, Ferre halom brendini to'g'ri basalar bo'ladi. Avtomat kir mashinalarni yangilik ishimiz. Avtomat kir mashinalar uchun dahshat yangilik aytib beraman. Xohlagan bir avtomat kir mashina oladilar, ichida yurgan poston bor, hammasini beraman. Hammasi. Hammasini beraman. Buni ham beramiz, buni ham beramiz. Buni ham beraman, buni ham beraman to'g'ri. Noniki bu. Dubayski bu. Dubay değil mi? Dubayski. Oho, Dubay посуда набор i. Shuningdek, Bola, tingla bagimala, beraman. Bagimala ham hammasi. beraman. Aha. Bu ham bo'lmadimi? Jo'ra bir dana морозильник i. Морозильник. Морозильник i man badan yurtdoshlarime 50 lik dyumdagi televizorni beraman Webuslasidan. 50 lik televizor qaranglar. Webus bo'ladi, ha, bu mishik fason bo'ladi. Mishkili LG programma shu. Bu ham kerak emas, bu ham kerak emas desa, ajoyibdan kattasidan bir воздушный sidan bir холодильник beraman jo'ra. Kichik emas, kattasidan. Kattasidan. Ina. Ishdan ko'rib o'tkazsinlar. 1 2 3 4 4 xil bir qaysi birisi ma'qul bo'lgan bo'lsa shu beraman. Aha, endi bahosini chiqib. Baholarni aytib o'taman qara. Areo brendiniki 4 million 400 ming so'mdan. Hisoblab ko'rsinlar, xohlasa посуда si bilan, xohlasa холодильник i bilan, xohlasa televizori bilan. 4 million 400 ming 4 so'm. million 400 ming so'm. Gelsin. 6 kilolik bo'ladi do'stlar. Ko'rib turalaringiz yanında televizori, Televizori. морозильник i, xohlasanglar холодильник, xohlasanglar bagimalari. Boyima посуда si ina bular ham. Aha. Keyingisi Yo'q, nechik? endi qara. Vulam keldi-ku. Bir порошок ham bor, olib borib ishlatib, kirlarni yuvib berkazadi valloh. Ena do'stlar. Порошок lar ham бесплатный, yanında getdi. Getdi. 3 kilolik bo'ladi ekan. Yana nichalari Endi bor? Bu yerda assortiment bor. 8 kilolik variantlarimizdan ko'rib turgan 8 kilolik variantimiz. Narxlarni aytib o'tib ketaman, jo'ra. Bu ko'rib turganingiz 4 million 990 ming so'mdan 8 kilo. Ava. Narxlarni solishtirib kelsizlar. 8 kilolik. 8 kilolik. Bu yerda sement ishlaysanmi, shivaki deysanmi, 5,5 million so'm, Shivaki kompaniyaniki turibdi, jo'ra. Yine dostlar, ko'pchilik so'radi. Buni bahasi 5 5,5 million so'm, bir холодильник, xohlasa televizori, xohlagan narsasini yaratgan variantlarni olib olaveradi. Bu yerda выбор lar ko'p, jo'ra. Hozir hammasi aytib o'tib ketaman deydigan bo'lsak, vaqt o'tirib qo'yamiz. Qisqacha i hamma manfaatli bo'ladi degan umidda video klip atib, bundan uchun deydigan bo'lsa, kuni bilan soat aytib xordim, jo'ra. Ha, dostlar, yana qaranglar. Premier desam, Vesta desam, Seven desam, qaysiniz hammasidan topasizlar, Halol variantlari turibdi. Bor. Premier desam, Premierlarning ham variantlari bor. 6 kilolik, 7 kilolik, 8 kilolik ketaveradi. И xohlasanglar yana 4 xil variant bo'ldi bundan. Ava. 1, 2, 3, bo'lmasa 4-chisi bo'ldi. Ava. Доставка ni necha bo'ladi? Доставка, установка mutlaqo bepul, olib aytib turmoq, jo'ra. Kiyimlarni olib borib ham yuvib berib beradi bolalar. Aha, yana dostlar, bularni necha vaqt garantiya beramiz endi? Bularni, jo'ra, do'kon taraflama xohlagan narsani, katta bitok texnika, og'ir narsalarni do'kon taraflama 90 kun garantiya beriladi. Ava. И bundan tashqari zavod garantiyasi 3 yil bo'ladi. Motor qismini 10 yil garantiya beriladi. Kir mashinalar ham, холодильник lar ham hammasini. Motori va variantlari motorni 10 yil, o'zini 3 yil, do'kon taraflama 90 kun garantiya beriladi. Sinov muddati. Garantiyalar bor, xudo xohlasa. Garantiyalari bor. Yana do'stlar, past tarafni ko'rdingiz a? Холодильник, avtomat kir mashina, gaz plita hammasini ko'rib o'tdingiz. Endi konditsionerlar bor. Konditsioner Bir o'tamiz. konditsionerlarni Ketdik. ko'rsatamiz. Aslan chiqib kelaverasiz, dostlar, qaranglar. Ikkinchi etajimiz. Ikkinchi etajdan variantlar ko'p. Televizorlar, Televizor, konditsionerlar, qo'l avtomat hammasidan bor. Hammasidan bor. Eng qizig'ini aytaymi, jo'ra? Sovuq, issiq tushdi. Ava. Konditsioner kerak bo'ladi. Nima uchun deydigan bo'lsa, ko'chada yotib ko'cha nam bo'lib yotibdi, dam bo'lib. Xohlagan tur konditsioner oladilar. Yanında xohlasa konditsioner, ine. Konditsioner Filtri bor. Plus konditsioner. Konditsioner qo'yib beraman. Ava. Yo'q desalar, bir холодильник qo'yib beraman. Ina do'stlar. Von bo'lmadimi? Bir пылесос i, bir gaz plitkasi, bir вытяжка si shunday ham beraman, jo'ra. Uchisini shunday ham beramiz. Uchisini shunday ham beraman. Bir dona konditsioner olasizlar, ikkinchi konditsioner бесплатный. Agar yo'q Бесплатный. desanglar, bir холодильник, ko'rib turgan холодильник ingiz, xohlasanglar вытяжка si, gaz plitasi, пылесос i, uchisi бесплатный. Uchisi бесплатный. Bahosini chiqindi. Bahosi qara, jo'ra. Eng arzonni bahosi 5 million 990 ming so'mdan boshlanadi. 5 million 990. 5 million 990 ming so'mdan boshlanadi. 5,5 million so'mlik tamom bo'ldi. Dim ko'p sotildi undan ham. 5 million 990 ming so'mdan 12lik, 18likni boshlanish bahosi 8 million 490 ming so'mdan boshlanadi. Qani, bor bu yerda endi? Endi qara, 5 million 490, ha, 5 million 990 ming so'mlik ina bu AUX brendining inverter motorlisi, jo'ra. Ina do'stlar, AUX Mana bo'ladi. ko'rsatib o'tamiz. Ishlari mis bo'ladi, sifati yaxshi mahsulotlardan birisi. Aha, muzlatishni chiqindi buni. Sovutib berishi 16 gradusda akashak so'katib berib tashlaydi. Nima deydi? Muz 22 ni o'zini do'ngdiradi, jo'ra. Moy patadi shu 22 ni o'zi. O'zing tasavvur etaver endi, 22 da shunchalik so'kib bersa, 16 ga tushsa undan ham beter so'katadi. Minus 16 pastga qarab, do'stlar, 16 gradus tashlarda bo'ladi. Aha. Yana Bu yerda chiqadi. 18lik variantimizda boshlanish bahosi 8 million 490 ming so'm. Monix kompaniya Toshiba kompressorli, ichida teni bor variantlarimdan. 24 liklarimizda 18lik konditsioner qo'shib beramiz. Xohlasa холодильник, shu ko'rib turgan variantlarimizdan qo'shib beramiz sonra. 24 liklari 24 likka 18lik konditsioner qo'shib beraman, jo'ra. 18 likka. 18ligidan. Ava, xohlasa bu подарка. Xohlasa bu подарка lari. Ava. Endi, jo'ra, konditsionerlarni ham hammasini birma-bir tushuntirib o'tib ketamiz deydigan bo'lsa, bundan ham vaqt o'tirib qo'yamiz. Endi televizorlarni tanishtirib Ha, o'tib qaranglar. Avalon, Citronic, Monix desam, Immer desam, do'stlar, bu yan tarafdan Avalonlarning har xillaridan Avangard, AUX desam, xudo xohlasa, bemalol yarasa, boshlanish bahosi so'm. Boshlanish bahosi 5 million 990 ming so'm 12liklar, Ava. 18liklarimiz 8 million 490 ming so'mdan boshlanadi. 8 И yanında sovg'alari bilan. Sovg'alari bilan birgalikda. Ava. Televizorlarni taxlabsan. Bular Televizorlar boshlaydi endi. Endi qara, televizorlarimizda chegirma bo'ladi, скидка narxda bo'ladi. Xudo xohlasa, 65 dyuymdagi razmerdagi televizorimizda boshlanish bo'ladi, bahosi aytaman. Bo'lib turib bahosi aytaman. Bo'ladigan yuringi 4 million 690 ming so'mdan boshlanadi, jo'ra. 65 liklar. 65 2. Ava. 75lik razmerdagi televizorlarimizning narxi 7 million 777 ming so'mdan. Bo'ladigan bahosi. 7 7 7 7. 7 7. Aha. 50 dyum 55 dyumliklarning bahosi aytaman, 2 million 990 ming so'mdan. 50 mi 55 mi? 55 2. 55 liklar 2 million 990 dan. 2 million 990 ming so'mdan. Ava. 50 dyumliklarimizning narxini aytib o'tib 2 million 600 ming so'mdan. Takiz. 2 million 600 ming 43 so'm. likni цена sidan. Shart Endi qara, pashalar, bu yerda jo'ra taxlama qilib yurmaydi turibmiz so'ra. Aha. Bu yerda televizorlarimizni assortimentimizda ikkala taxlab turibmiz chegirma narxda. Yana televizor 32 Endi qara, aytib turgan bahodan telefon sizlar bormi oxiri ertaga? Bor, jo'ra. Ha, ertaga Bor. tom bo'lib qoldi. Tamom bo'ldidan yuring bo'lmaydi. Jo'ra, bu yerda qara, bu yoqda televizor turibdi, bu yoqda televizor turibdi, bu yoqda televizor turibdi. Qo'g'idi hali taxlag'idek vaqt bo'lmaydi turibdi, jo'ra. Aha. Gun botib ketdi, uyga borish kerak hali. Bu ham tarafdan 32 dyumdagi televizorlarimiz 949 ming so'mdan, jo'ra. 949. 949 ming. 949 ming so'mdan internetga kiradi, smart hamma funksiyasi bor. Ava. 50 55 likni aytdik, 50 likni aytdik. Endi 43 lik. 43 liklarimiz 1 million 490 ming so'mdan boshlanadi jo'ra. Internetga kiram. Internetga kiradi jo'ra. 43 liklar 1 million Zachtasi bor. 490 ming so'mdan. 1 million 490 ming so'mdan boshlanadi. Ava. Turlari bor, ularga ketaveradi, xonadonning turlari bor. Bular emas, internetga kiradi do'stlar. Ava. Ko'p pastdan taxlab ko'pmiz. Bu yandan bu 65 liklarning baholari 4,5 million so'm atrofida. 4 million 600 4 million 666 ming so'mdan boshlanadi. Ha, bu yan tarafdan Endi bu yoqda пылесос larimiz, панельный gaz plitalarimiz, и вытяжка larimiz qoldi jo'ra. И pol avtomatlarimiz qoldi. Пылесос lar. Bu yerda hali taxlag'idek bo'lmay turibdi, hali ulgurmay turibmiz. Ochilib qolibdi yana Ha, do'stlar. hosil qolibdi. Endi qara, jo'ra, пылесос larimizni chegirma qo'yib beraymi yana. Qani? Eng ko'p so'ravadilar, o'tgan safar ishondan ham juda ko'p sotdik. 1 million 299 ming so'mdan qo'yib beraman jo'ra. Necha so'm? 299 ming so'mdan. 299 ni o'zi. O'zi Monix kompaniyani 1400 vattlisi 299 ming so'mdan boshlanadi. 3,5 million so'm deyman bu yerda. Turlari bor xil. Ava. Ish пылесос imiz 299 ming so'm. Elgrid kompaniyani bankali пылесос i 499 ming so'mga qo'yib beraman bankilisini. Qaranglar. Ko'rdingizlar пылесос ni bo bemalol kelaverasizlar bo. Bankilisidan ham bor, bu yan tarafdan chiqlari bor. Katta motor kuchlanib boraveradi bu yoqqa qarab. Bu yoqda 1400 dan boshlab 2800 volt deyman bu yerda. Bu yan tarafdan bor, Ava. qaranglar. Vibrlar ko'p jo'ra. Bemalol kelaverasizlar. Pol avtomatlar. Pol avtomatlarimizni xudo xolasa bulara zo'r plan qilib ko'pman jo'ra. Nechik? Xalqimizga toza xo'jalik boshlagan yurtdoshlarimiz uchun chegirma qo'yib beraman jo'ra. Ava. Necha tip desang. Buni bahosini 900 ming so'mdan o'zidan qo'yib beraman. 7 kiloligini. 8-900 ming so'm. 900 ming so'm. 6 kilo emas, 7 kilo. 7 kiloligi, Ava. 2 motor, bir nasos bo'ladi. Koning brendiniki. Yana do'stlar, 900 ming so'mdan 900 ming so'mdan chiqadi. beraman. Доставка etib beraman jo'ra. Ichindami? Ava. Aha, yana ichiga Bu bor. yerda Premier kompaniyaniki 8 kilolik bo'ladi. Buni 1 million 299 ming so'm etib beraman jo'ra. Premier. Ava. Ava. Bu yerda Artel 10 kilolik, bu yerda Artel 9 kilolik, 7,5 kilolik har turi bor jo'ra. Brendo kompaniyani 10 kiloligini 1 million 490 ming so'mdan, Artelniki 1 million 390 ming so'mdan, Artelni damirlisi 1 million 290 ming so'mdan seyrek yurib olaveradilar. Qaranglar, bundaylaridan. Bular damirmi? Bu naqadar? Qaranglar yana. Bu yan Namni tarafda. yerda Aha, hech narsa etmaydi. Hech narsa bo'lmaydi. Endi qara jo'ra. Панельный gaz plitalarimiz bilan вытяжка larimiz. Панельный gaz plitalarimiz boshlanish bahosi 949 ming so'mdan boshlanadi bular ham. 949 ming so'm. Ava. Aha, yanında sovg'a bormi yo'qmi? Sovg'alar bular chegirmada jo'ra. Bu qadar уже ko'pisi konditsionerdan boshqa hamma narsa chegirmada. Aha, arzon bahoda olib ketaveradi. Arzon bahoda kelib ketaveradi. Вытяжка larimiz 499 ming so'mdan boshlanadi. Har turi bor. Seyrek yurib olaveradilar jo'ra. Endi bu tarafda Alisa laba variantlaridan ham akka ko'p misol. Alisa gapiradigan variantlari. So'ylashib, ishlab Gaplashib o'tiraveradilar. Aha, ina. Alisa yakda. 90lik variantlarimizning boshlanish bahosi 1,5 million so'mdan boshlanadi. eBayda inamnikini, fanilnikidan 1,5 million so'mdan damirli variantini taxlab ketaveradilar. Qara, bular o'zi avtomatik yakadon bo'ladi. O'zini bossa yana tirsiz, gaz kontrol hamma narsasi. Gaz kontrollari bor, bemalol. Tabiiy gazdan gaz bo'lmay yakaveradilar. Sizlarni hammangizni Zafar Texnoda kutib qolamiz. Zafar Texnoda kam bo'lgan bo'lsa, vaqtingizni olib qo'ygan bo'lsak, uzr so'raymiz. Qisqacha i va lo'ndatib aytib o'tishga niyat turibman-da. Ha, xudo xolasa do'stlar, yana ko'rib turalaringizdek, bu safar обзор ni sal tezroq ishladik. Xudo xolasa tushunmaganlaringiz bo'lsa, bemalol telefon ichishlaringiz mumkin bo'ladi. Shu aytilgan bahodan bo'ladi. Bemalol kelaversa, necha kun qo'yamiz endi? Xudo xolasa 10 kun bo'ladi. 10 kun bahoda aytilgan bahodan подарок lar bilan birgalikda ko'rib turgan chegirma baholarda 1+1 larini olib ketaverasiz. Ol ma'lumotlar uchun katta rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Sizlar bilan 4 kun narx kanali bo'ldi do'stlar.